Mana, o'rtoqlar, 11,5 sotixli uyimiz. Bu yoqda 5 ta xona, bitta zal. 4 metrga 4 metr, 4 metrga 4 metr ayvon. Bu yog'i yana mana 4 ga 4. Bu yoqda 8 ga 4 xonamiz. Remontlari zo'r holatda. Bu yoqda yana bitta 4 ga 4 xonamiz. O'zingizga yoki bolalaringizga yotoqxona qilishga zo'r sharoitda. Bu yog'i endi garderob, ko'rsatib ketamiz bu yog'ini. Bemalol mebel qilib kiyim-kechak saqlasanglar bo'ladi. Mana, o'rtoqlar, remontlarimiz zo'r holatda, hamma yoq tayyor. Mana, o'rtoqlar, bu yoqdan kelishda Chorvoqdan tushib kelishimizda Asadbek to'yxonasi, sotiladigan uyimiz. И bu tomon mana Toshkent shahar yo'li. Tabiatini qaranglar, qanaqa mazza joylar.